Jesmi yoki MCDni? Eriga xiyonat qilgan ayol yoki xotin o'z xo'jayini bilan xiyonat qildimi? Eriga xiyonat qilgan ayol. Eriga xiyonat qilgan ayol yoki o'z kelinini zo'rlagan qaynota? Kelinini zo'rlagan qaynota. O'z kelinini zo'rlagan qaynota yoki Dubayga sotilgan qizlar? Dubayga sotilgan qizlar. Aha, Dubayga sotilgan qizlar yoki zinoning kasofati yoxud qo'li bo'laklangan qizlar? Nima? Dubayga sotilgan qizlar. Dubayga sotilgan qizlar yoki nomard yigitning tuzog'iga ilindim? Dubayga sotilgan qizlar. Jesmi yoki MCDni? Блять, maras. Savol berma. Dubayga sotilgan qizlar yoki 3 yigit bir qizni zo'rladi? 3 qiz bir yigitni zo'rladi. 3 qiz bir yigitni zo'rladi yoki ovsinning erini tortib olgan kelin? Rep o'qib oldinglar o'rta. 3 ta erkak, bitta qizni zo'rlagan. 3 yigit bir qizni zo'rladi yoki o'ynashga ishonib ersiz qolgan kelin? Maza qo'raman-da, lekin ko'r. O'ynashga ishongan. O'ynashga ishonib ersiz qolgan kelin yoki 18 yoshli otasi tengi erkak bilan sevishgan qiz? 18 yoshli kelin. 18 yoshli otasi tengi erkak bilan sevishgan qiz yoki erining ukasiga o'ynash bo'lgan kelin? Bor. Kommentariyada tanlab olishsa. Bo'ldi.